Assalomu alaykum, dada. Qayerdan kelyapsan oqsolanib? Ha, maktabdan военкомат ga jo'natuvdi. Ha, линейка bilan urishdimi? Ha, bizda ham bo'lgan, bo'lgan. Sen tayyorlan, bitta ish bor senga. O'g'lim, hozir kurashasan. Agar yutadigan bo'lsang, Xonsaroyda Ramazon loyihasidan boshlang'ich 30% ni to'lab senga uy beraman. Tushundingmi? Давай, qovoq, qovoq, qo'yaman. Ha, давай, давай. Menga qara, Lutfullo. O'g'ling o'g'limni kurashda yutsa, mana shu qo'ymanna. Ye, bu tovuq urishtirganda qilinardi. Bo'ldi, qo'rqma. Давай, somsaxonaga sous qil. Bolam, cho'chimoqimmi? Bos, taysa motivatsiya. Ey, pingvin kabi bo'linglar, pingvin kabi. Pingvin ham toqqa qarab chiqib ketyapti. Молодец, bos. Ur bolam, ur bolam, usha bolam, usha bolam. Qo'ydi bering, qo'ydi bering, qo'ydi bering. Ne nimagar? Молодец, Toychoq, qo'ydi uyga bor. Menga qara, Lutfulla. Ko'rganlar aytyapti, o'g'ling o'g'limni sochini tortib uribdi. Unaqasi ketmaydi. Sochini yig'ishtirib chiqsin-da. Sochini yig'ishtirib chiqsin. Jang bo'lyapti bu yerda. Erkaklar jangi bo'lyapti. Sochini o'stirib chiqadi, тёлка larga o'xshab. Ey, gazini bosinglar, ey. Nima deysan? Nima deysan? Yo, men o'zimga o'zim чётко чётко bosinglar.